Yurtimizda ta'lim sohasiga qaratilayotgan e'tibor natijasida yutuqlar ham yildan-yilga oshib bormoqda. Bugun dasturimiz orqali ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi Bog'ot tuman ixtisoslashtirilgan maktabi faoliyati misolida o'quvchilarning erishayotgan yutuqlarini o'rganishga harakat qilamiz. Ta'lim taraqqiyot tamal toshi. Bugun maktablarimiz nafaqat bilim maskani, balki kelajak yetakchilarini voyaga yetkazayotgan ma'rifat qal'asidir. Har bir dars, har bir bellashuv, har bir kichik g'alaba bu yurtimiz ravnaqi sari tashlangan katta qadamdir. O'qituvchilar zamonaviy metodikalarni o'zlashtirib, har bir darsni qiziqarli, jonli va mazmunli o'tkazishga intilmoqda. Ular o'quvchiga faqat bilim emas, hayot saboqlarini ham berishmoqda. Bugun maktablarda tarbiyalanayotgan har bir o'quvchi ertangi olim, muhandis, shoir, yosh shifokor va hokazo. Bilim bilan qurollangan avlodgina yurtni yuksaltiradi. Haqiqiy yutuq bu farzandlarning kelajagidir va bu kelajak maktabdan boshlanadi. So'nggi yillarda viloyatimizda ta'lim sohasini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu e'tibor natijasida maktablar sonining ortishida, balki ta'lim sifati va zamonaviy sharoitlarning yaratilishida ham yaqqol namoyon bo'lmoqda. Bu e'tibor nafaqat maktablarning sonining ortishida, balki ta'lim sifati va zamonaviy sharoitlarning yaratilishida ham yaqqol namoyon bo'lmoqda. Hozirda bu maktabda 464 nafar o'quvchiga 50 ga yaqin pedagog dars berib kelmoqda. O'quvchilar yutuqlari ham quvonarli darajada. Masalan, maktabni o'tgan o'quv yilida tamomlagan bitiruvchilarning 90% oliy ta'lim muassasalarida tahsil olishmoqda. Bu o'quv yilida ham 47 nafar bitiruvchi bo'lsa, deyarli ularning barchasi 100% lik milliy va xalqaro sertifikatlarga ega. Masalan, Shahzoda Shonazarova 3 ta fandan sertifikatlarni olib, oliygohga kirishga mustahkam tayyorgarlik ko'rmoqda. Men bu yil 17 yoshdaman va shu maktabni bitiruvchisiman. Ko'pchilik bitiruvchilarni oliy ta'lim muassasasiga kirish masalasi qiyin edi va men shu maktabimizda yaratilgan hozirgi sharoitlardan foydalanib 3 ta sertifikatni qo'lga kiritdim. Altisdan 6 ball, milliy sertifikat ona til fanidan A va yaqinda tarixdan C darajani oldim va menga bu sertifikatlar oliy ta'limga kirishda 178 ballni maqtatib beradi. Va DTM imtihonda men hayajonlanmasdan kirishim mumkin. Faqatgina majburiy blokdan matematikani ishlab chiqsam, meni qiziqishim ko'pincha ingliz tili bo'lganligi uchun kelajakdagi kasbim bilan shuni bog'laganman. Ingliz tili o'qituvchilikni tanlaganman va shu sababli Jahon tillari universitetida o'qishni niyat qildim. Bu natijalarga erishish uchun menga o'qituvchilarim katta yordam berdi. Ularning bilim darajasi, pedagogik mahoratlari juda yuqori darajada bo'lganligi uchun 2 yil ichida shu natijalarga erishdim. Maktabda o'quvchilarning xorijiy tillarni o'rganishga bo'lgan qiziqishlari juda ham yuqori. Bugungi kunga kelib maktabda ingliz tili, nemis tili va rus tili puxta o'rganilmoqda. Aynan mana bu sertifikatlar o'quvchilarning maktabni tugatmasdanoq egallagan natijalari desak bo'ladi. Ta'lim muassasalarida tajribali, yuqori malakali pedagoglar faoliyat yuritmoqda. Ayniqsa xorijiy tillar bo'yicha o'quvchilarning qiziqishlari juda yuqori. Xorijiy tillarni bilish bu faqat tarjima qilish emas, bu ilm-fan yangiliklarini bevosita o'qish, xalqaro olimpiada va grantlarda ishtirok etish, xorijiy hamkorlar bilan muloqot qilish, madaniyatlararo aloqalarni mustahkamlash deganidir. Ta'lim muassasalarida xorijiy tillar o'qituvchilar faoliyatiga yangicha yondashuv, zamonaviy metodikalar va eng asosiysi o'quvchilarning chet tillardagi tanlovlarda, debatlarda, xalqaro forumlardagi ishtiroki buni yaqqol ko'rsatmoqda. Har bir o'quvchining til bilimi bu uning ertangi muvaffaqiyatlariga qo'yilgan mustahkam poydevordir. Maktabda bugungi kunda xorijiy tillardan ingliz tili, nemis tili va rus tili chuqur o'rgatilmoqda. Hatto 5 nafar o'quvchi matematik amallarni bemalol ingliz tilida bajara olish qobiliyatini o'zlashtirib, SAT sertifikatlarini ham olishgan. Bu maktabga kelganimga 3 yil bo'ldi. Shu 3 yil ichida turli xil natijalarga erishdim. IELTS'dan 6 oldim, milliy sertifikat matematikadan B oldim, SAT'dan 1170 ball oldim. Kelajakdagi maqsadlarimdan biri Yangi O'zbekiston universitetiga kirish. Maktabimiz shu natijalarni qo'lga kiritishimda juda katta yordam berdi. Ayniqsa o'qituvchilar, ular juda ham bilimli. Har doim bilmagan narsalarimni hamisha o'rgatadilar. SAT avvalo menga xalqaro miqyosdagi universitetlarga topshirishim uchun kerak va xalqaro miqyosda o'zim
bilan teng o'quvchi talabalar bilan fikr almashishim uchun yordam beradi. Kelajakda O'zbekistonda axborot texnologiyalari sohasida katta yutuqlarga erishish uchun yordam bermoqchiman. Yaqin kelajakda o'z ustimda ishlab, IT sohasida liderlik qilmoqchiman. My name is Shahriar and I'm graduate of this school this year. Our school is a place of knowledge and kindness and discipline. Here, teachers treat every student very kindly, and we have extra courses after lessons, and our students are achieving big results, and we have international Olympiad winners. What makes us especially happy is that even younger students in our school have high-level English certificates such as C1 and B2. I want to apply to New Uzbekistan University, and my dream job is AI developer. I mean, my field is IT, so that's why I'm preparing for another international certificate, SAT. I already had IELTS certificate. Men bu yil 11-chi bitiruvchisiman va men hozirda SAT imtihoniga tayyorgarlik ko'ryapman. Bu menga nimaga kerak? Men Yangi O'zbekiston universitetiga ariza topshirmoqchiman va o'sha universitetda o'qimoqchiman. Men kelajakda kasbim sun'iy intellekt dasturchisi bo'lmoqchiman va menga aynan ingliz tili nimaga kerakligi esa bu menga katta imkoniyatlarni tug'diradi va katta imkoniyatlar eshigini ochib bera oladigan yagona yo'l hisoblanadi. Aynan shu maktabda o'qishimning asosiy sababi ham bu ingliz tili edi. Bu yerda barcha o'quvchilarimiz ingliz tilida bemalol dars o'ta olishadi. Qolaversa, bizning matematika darslarimiz ham ingliz tilida o'tiladi va shu sababli SAT imtihoniga tayyorgarlik ko'rishim ancha osonlashgan. Ustiga ustak faqatgina darslarda emas, darslardan tashqari paytlarda ham ustozlarimiz biz bilan individual ravishda tayyorgarlik ko'rishadi. Bu istagan fan bo'lishi mumkin, xoh ingliz tili, xoh yoki matematika. Qolaversa, bizga yaratilgan imkoniyatlar emas, balki biz erishayotgan yutuqlar ham ancha katta. Hattoki 7-8 sinf o'quvchilari ham ingliz tilidan B2 va B2 yoki C1 darajali sertifikatlarga ega. Aytib o'tganimdek, bizda xalqaro olimpiada g'oliblari ham bor. Hozirda ularning safi kengayib bormoqda. Maktabim to'g'risida eng quvonarlisi, har bittamizda kamida ikkitadan sertifikatlar bor. Bu degani biz allaqachon oliy ta'limga o'xshay kirganimizni kafolatlaydi. Hozirda yaratilgan sharoitlardan foydalangan holda kelajakda o'z mamlakatimga katta miqyosda hissani qo'shish taraddudini ko'ryapman. Aynan shu sababli maktabda o'qiyapman. Xorijiy tillar bo'yicha bilimlarini oshirish o'quvchilar uchun katta foyda keltiradi. Ayniqsa, turli fan olimpiadalari bilimli yoshlarning bilimini yanada charxlaydi. Masalan, rus tili bo'yicha ham maktab o'quvchilari fan olimpiadalarida faxrli o'rinlarni egallab, til sertifikatlarini olishgan. Men shu maktabni 9-sinfda o'qiyman. Rus tiliga juda ham qiziqaman va ko'plab rus tilida bo'ladigan olimpiadalarda qatnashib kelaman. Maktabimizda chet tillarni o'rganishga juda ham e'tibor berilgan. Masalan, shu yili bo'lib o'tgan fan olimpiadasida viloyat bosqichida 1-o'rinni egalladim. Если быть честной, я учусь здесь совсем недавно, но за этот короткий промежуток времени я смогла научиться многому благодаря нашим профессиональным преподавателям, которые обучают нас самым последним современным наукам. Наша школа — это не просто учебное заведение, это место возможностей. Здесь каждый ученик может найти свои таланты, развить свои способности и найти свой путь в жизни. Здесь обучаются по-настоящему нужные нам предметы и навыки, которые мы далее можем использовать в нашей жизни. В нашей школе очень много образованных профессионалов, учителей, благодаря которым наши ученики смогли достичь очень хороших результатов даже на мировом уровне. Я очень благодарна нашим учителям, нашему президенту за такие возможности. Надеюсь, что таких школ будет больше, и больше учеников могут иметь такие возможности. Ведь будущее нашей страны, как говорил наш президент, будущее нашей страны в руках молодежи. Я надеюсь, что смогу внести хороший вклад в развитие нашей страны. Мы учимся в этом замечательном школе благодаря нашему уважаемому президенту. Именно по его инициативе
открыли эту школу. Тут обучение ведут профессиональные педагоги. Они стали нам как родные. Благодаря их советам я выбрал профессию политолога. Я надеюсь стать хорошим политологом и внесу свой вклад на развитие политики наших страны. Rus tilini juda ham yaxshi ko'raman. Turli xil olimpiadalarda qiziqib qatnashib ko'raman. Kelajakda yana ham kattaroq yutuqlarga erishishni xohlayman. Men turli tanlovlarda sovrinli o'rinlarni olib kelyapman va kelajakda siyosatshunos bo'lmoqchiman. Shuningdek, viloyatda iqtidorli o'quvchilarni qo'llab-quvvatlash borasida ham muhim qadamlar qo'yilgan. Har yili Xorazm o'quvchilari matematika, fizika, informatika kabi fanlar bo'yicha olimpiadalarda yuksak natijalarga erishib kelmoqda. Bu esa o'z navbatida ta'lim tizimining barqaror rivojlanishidan dalolat beradi. Bu borada maktabda matematika fanini o'qitishda katta tajriba bor. O'quvchilar har yili matematika bo'yicha faxrli o'rinlarni respublika va xalqaro darajada egallashmoqda. Bunda esa albatta ustozning mehnati ham bor. Keyingi yillarda ta'limga bo'lgan munosabat keskin ravishda o'zgardi. Masalan, o'quvchilarning oliy ta'limga kirish masalasida bundan 6-7 yil burunlar bir o'quvchi faqat bitta oliy ta'limga topshirishi mumkin edi. Keyin 5 ta ta'lim muassasasiga topshirish imkoniyati tug'ildi. Milliy sertifikat tashkil qilindi. O'quvchilar uchun juda katta imkoniyat yaratildi. Hozir bizlarda 46 bitiruvchi bo'lsa, deyarli bir 40 tasi hozirdan ham oliy o'quv yurtiga talabasi bo'lib turibdi. O'qituvchilarga ham imkoniyatlar ko'paydi. Meni o'zim 180% ustam olaman. Hozir oyligim 15 milliondan ortiq. Bu degani o'qituvchilar yaxshi kayfiyat bilan ishlashiga sharoit tug'diradi. 29 yildan beri pedagogik faoliyatimni yuritib keltirgan bo'lsam, 2000 dan ortiq o'quvchilarim oliy ta'limga o'qishga kirgan. Keyingi 3 yilda 3 ta o'quvchim viloyat olimpiadasida g'olib bo'ldi. Mening shogirdlari xalqaro olimpiadalarda oltin medal, bronza medallarni egallab keladilar. Yana shogirdim Kamolov Ne'matjonning o'quvchisi Maqsadbek Egamberdiyev yaqinda respublika fan olimpiadasida 3-o'rinni egalladi. Shu yil Qozog'istonda o'tkazilgan olimpiadada bronza, Turkmanistonda o'tkazilgan olimpiadada oltin medal qo'lga kiritdi. Hozir shu aprel oyida mening bir o'quvchim, Ne'matjonning bir o'quvchisi Turkmanistonda bo'ladigan olimpiadada tayyorgarlik ko'ryapti. 2 ta medal bilan qaytamiz degan umidimiz katta. Keyingi bir 20-25 yil ichida Xorazm viloyatidan respublika olimpiadasida hech kim o'rin egallamagan. Yaqinda bizning o'quvchimiz shu Maqsadbek 3-o'rinni egalladi. Bu Xorazm uchun katta yutuq. Olimpiada g'oliblarini chiqarish uchun birinchi navbatda iqtidorli bolani tanlab olishda. Bu iqtidorli bolalar hamma o'quvchilarga nisbatan o'zi ajralib turadi. Shuni talabina javob berib, qo'shimcha adabiyotlardan foydalanib, darsdan keyin olib qolib ishlash natijasida shuning natijalar beradi. Kelgusida rejalar katta, xudo xolasa xalqaro olimpiadalarda ko'plab medallar olish, olimpiadachi bo'lmagan o'quvchilari 10 sinf vaqtida oliy ta'limga o'qishga kirish bizning maqsadimiz. 9 yillik tajribaga ega ustoz Ne'matjon Kamolov ham ustozining bergan bilimlarini o'z shogirdlariga ulashda davom etmoqda. U o'z o'quvchilariga ham ustozidan olgan bilimlarni ulashib, 3 avlod matematiklar zanjirini bog'ladi. Hozirda shogirdlarning yutuqlari nafaqat O'zbekiston miqyosida, balki xalqaro maydonlarda ham O'zbekiston nomini tanitmoqda. Bog'ot tuman siyosat maktabida 3 yildan beri o'qib kelaman. Shu paytgacha ko'plab matematika fanida yutuqlarga erishganman. Masalan, o'tgan yili xalqaro geometrik olimpiadasida bronza medalni qo'lga kiritdim va xalqaro Turkmanistonda bo'lib o'tgan olimpiadada oltin medalni qo'lga kiritdim. Va bu yil ham geometrik olimpiadasida bronza medalni qo'lga kiritdim va shu oyda bo'lib o'tadigan xalqaro Turkmaniston olimpiadasiga tayyorgarlik ko'rmoqdaman. Va u yerda ham oltin medallarni qo'lga kiritishga harakat qilaman. Va yaqinda bo'lib o'tgan fan olimpiadalarining 4-bosqichi, ya'ni respublika bosqichida 3-o'rinni qo'lga kiritdim. Kelajakdagi rejalarim Turin universitetida IT yo'nalishida o'qimoqchiman va O'zbekistonning IT sohasi rivojiga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Bu darajaga erishishimga katta hissasini qo'shgan Kamolov Ne'matjon ustozimga katta rahmat aytaman. Menga ishonch bildirgan ota-onam, ustozlarim, maktabim va yurtimga kelajakda yetuk kadr bo'lishga va'da beraman.
O'quvchilarni kitobxonlikka qiziqtirish, mutolaa madaniyatini oshirish bo'yicha ham darsdan tashqari loyihalar, to'garaklar mavjud. Bu orqali esa kitobsevar o'quvchilar safi kengayadi. Kitob o'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Badiiy adabiyotlar, jahon adabiyotlarini miriqib o'qiyman. Bo'sh vaqt topdim deguncha o'zi darrov kutubxonaga shoshaman. Bizning kutubxonamiz ham juda ham chiroyli va kitoblarga to'la kutubxonalardan biri hisoblanadi va bugungi kunda ko'plab shu kitobxonlik tanlovlariga qatnashib kelmoqdaman. Yosh kitobxon ko'rik tanlovida ham qatnashib, bu yil viloyat bosqichida faxrli 3-o'rinni qo'lga kiritdim. Bunda menga maktabimning kutubxonachisi ham katta yordam berdi. Boshqa yosh avlodlarga ham kitob o'qishni, badiiy adabiyot o'qishni tavsiya qilaman, chunki badiiy adabiyot o'qigan har bir insonning dunyoqarashi kengayib, tafakkuri rivojlanadi. Kelajakda jurnalist yoki tarjimon bo'lishni maqsad qilganman va hozirda ona tili adabiyot hamda ingliz tili fanlaridan tayyorlanaman. Shu paytgacha ko'pincha o'zi shu yosh kitobxon tanloviga tavsiya etilgan ro'yxatlardagi 150 dan ortiq adabiyotlarni o'qib chiqqanman. Shu bilan birgalikda har kuni uyimda ham kitoblarni o'qib turaman. Kamida bir haftada 2 ta kitob tugatishni o'z oldimga maqsad qilib qo'yganman va hozirda bu maqsadimni bajaryapman. Zamonaviy ta'limda nazariy bilimlarning amaliy tajriba bilan uyg'unligi muhim ahamiyat kasb etadi. Ayniqsa tabiiy fanlar, fizika, kimyo, biologiya kabi yo'nalishlarda laboratoriya mashg'ulotlari o'quvchilarda fanga nisbatan qiziqish uyg'otadi. Ular bilimni ko'z bilan ko'rib, qo'l bilan his qilib o'rganishadi. Maktab laboratoriyalari bu faqatgina tajriba o'tkaziladigan joy emas, balki o'quvchilarning fikrlash doirasini kengaytiradigan, ularni izlanishga, kashfiyotga undaydigan muhitdir. Har bir fanni puxta egallashda albatta nazariy bilimlar bilan birgalikda amaliy bilimlar ham muhim ahamiyatga ega. Hozir biz maktab o'quvchilari bilan birga laboratoriya jarayonida baliqning ichki va tashqi tuzilishini o'rganmoqdamiz. Keling, jarayonlar juda ham qiziqarli. Birgalikda tomosha qilamiz. Og'zi joylashgan. Keyin boshining ikki tomonida jabra qopqoqlari joylashgan. Bu jabra qopqoqlari jabralarni qoplab, ularni himoya qilish vazifasini bajaradi. Darslikdagi nazariy qoidalar laboratoriyada jonlanadi, hayotiy misollarga aylanadi. Aynan shu jarayon orqali o'quvchi ilm fanni sevadi, uni tushunadi va unga ishonadi. Shuningdek, laboratoriya mashg'ulotlari o'quvchilarning mustaqil ishlash, mantiqiy fikrlash, xulosalar chiqarish, aniqlik bilan ishlash kabi ko'nikmalarni ham rivojlantiradi. Bu esa ularga nafaqat maktab davrida, balki kelgusida oliy ta'limda ham katta yordam beradi. Laboratoriya mashg'ulotlari bu bilim va tajribaning kesishgan nuqtasi. Ular orqali fan hayotga yaqinlashadi, o'quvchi esa o'zining kelajakdagi ilmiy yo'lini ko'ra boshlaydi. Maktab nafaqat bilim manbai, balki sog'lom turmush tarziga o'rgatadigan, jismonan chiniqqan avlodni voyaga yetkazadigan muassasadir. Ayniqsa sport mashg'ulotlari o'quvchilarning sog'ligi, intizomi va irodasini shakllantirishda beqiyos o'rin tutadi. Bu borada maktabdagi alohida sport to'garaklarining o'rni ham katta. O'quvchilarning amaliy sportning kamondan o'q otish va futbol turlariga qiziqishlari katta. Ayniqsa shaxmat, shashka sport turlarining alohida dars sifatida o'rgatilishi o'quvchilarning ziyrak fikrlovchi bo'lib shakllanishiga ko'mak beradi. Sport mashg'ulotlari bu faqat jismoniy mashqlar emas, bu raqobatni yurakdan qabul qilish, mehnatga qat'iyat bilan yondashish, jamoaviylik va do'stlikni qadrlash maktabidir. Ayniqsa futbol, voleybol, shaxmat, shashka kabi turlarda ishtirok etayotgan o'quvchilar orasida iqtidorlilar tobora ko'paymoqda. Bu esa ularning aqliy salohiyatiga ham ijobiy ta'sirini ko'rsatmoqda. Sog'lom, faol va iqtidorli yoshlar esa ertangi kun bunyodkorlaridir. Maktabda o'quvchilarning erishayotgan yutuqlarini sizlarga ulashga harakat qildik. Albatta atrofimizda bu kabi iqtidorli va zukko, bilimdon yoshlar juda ham ko'p. Biz bosqichma-bosqich dasturimiz orqali bunday o'quvchilarni kashf etishda davom etamiz. Zero najot ta'limda, najot tarbiyada, najot bilimda.